o'ylantirgan savol bo'lsa kerak. Men misol uchun 5 yildan beri men mana shu bitta mashinani olaman deb yuribman. Endi mana harakat qilganimda bal bo'lmaydi-da. Shu 2017-yillar g'izzavodda ishlayotgan paytimda men o'zimga o'zim savol berardim. Men mana shu o'zi yo'lni bo'yida o'tirardim-da. Yo'lda o'tgan ketgan mashinaga qarab turib, shu mana shu mashina minib ketayotganlardan nima kam joyim bor? Ular nima qila olyaptiki, mana shu mashinani bemalol minyapti. Qaydan pul topyapti? Hammasi yotni xolis. Ozuq qilish tekinu, tasavvur qilish tekinu, misol uchun, sen vabshe mana qa katta-katta narsalarni tasavvur qilding. Bu endi bo'ldi endi bir 5000 dollar to'lab qo'y demaydi-yu birov sizga. Если жизнь вам не даёт шанс, создайте себе шанс. Ya'ni agar sizga hayot imkoniyat bermaydigan bo'lsa, imkoniyatni o'zingiz yarating. Kutib o'tirmang imkoniyatni. O'zbek xalqimiz, O'zbek xalqimiz bu Rossiyada qachongacha qora ishchida ishlaydi? Mana misol o'zim ham ishlaganman, pivo skladda ishlaganman. Hop, nima? Qurilishda ishlaganman. Qachongacha shunaqa Rossiyalarga, Koreyalarga borib yurmoqchimiz? Biz ham mana shu Amerikani singari rivojlanishimiz mumkin. O'zbek umning o'zi asli. O'zbekka ozgina aql kirib qoladigan bo'lsa-chi, u oyni zabt qiladi. Bu javob bu narsa. Assalomu alaykum ahli YouTube, ahli Telegram, barchangizga xayrli kun do'stlarim. Sizlar bilan Tohirjon Esonov. Xo'p, azizlarim, bugungi mavzu juda ham dahshat bo'ladi, xudo xolasa. Nimaga desiz, mana videoni ustiga qo'yilgan obloshkadan ham o'zingiz mana ko'rib turibsiz, ya'ni qachon istaklarimiz amalga oshadi. Bu narsa menimcha hammani o'ylantirgan savol bo'lsa kerak. Men misol uchun 5 yildan beri men mana shu bitta mashinani olaman deb yuribman. Endi mana harakat qilganimda bal bo'lmaydi-da. Yoki bo'lmasam falon yildan beri o'zimga bir mustaqil uy ololmayapman. Va hokazo bizda juda ham ko'p istaklarimiz bor. Umuman olib qaraganda inson zoti borki, albatta orzu qiladi. Xohlaydi nimanidir va mana shu orzular uchun yashaydi. Va bugungi mavzuda qanday qadam, ya'ni qadamma qadam sizga biz konkret bir dasturlarni beramiz va mana shuni siz mohironalik bilan qo'llaydigan bo'lsangiz, albatta siz xohlagan, yana qaytarib aytaman, xohlagan istagingizga erishishingiz mumkin. Unday bo'lsa, mavzuni boshladik. Xo'p. Umuman olib qaraganda istaklarimizga erishish uchun bizdan talab qiladigan narsa nima? Bilasizlar, men ko'pincha sekret tortish qonuni haqida gapiraman. Agar tortish qonuni haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lishni xohlasangiz, marhamat mana shu YouTube'ga o'zi poisk berasiz, hayotning buyuk siri desiz, sekret kino chiqadi. Xo'p. Endi mana shu tortish qonunini biz o'zimiz istaklarimizga erishgani qanday qilib qo'llash mumkin? 5 qadamdan iborat. O'zi uni darshi bor, men sizlarga eng asosiysini aytib ketyapman, chunki bu juda ham uzun mavzu. Agar har birini soatlab gapirsa bo'ladi bularni. Lekin qisqaroq qilib gapiraman sizlarga, chunki videoni ko'pchilik oxirigacha ko'rmayapti, to'g'risi. Xo'p, birinchi qadam, ya'ni istaklarga erishish uchun birinchi qadam. Nima xohlayotganingizni aniq biling. Nima xohlayapsiz? Konkret mana shuni siz nima xohlayotganingizni to'shni bilishingiz kerak. Masalan, mashina. Qanday mashina? Cobalt'mi, Malibu'mi, Spark'mi, Matiz'mi, qanaqa mashina? Bu bir. Ikkinchisi, aytaylik, misolchi mana Cobalt. Uni pozitsiyasi qanaqa? Pozitsiyasi bo'lishi mumkin, o'sha 4-pozitsiya, 3-pozitsiya, Aziya deganlari bor. Xo'p, undan keyin rangi qanday bo'lish kerak? Qoramı, oqmi, shokoladnimi? Lekin siz shunchaki men ham bir pulim bo'lsa mashina olaman, yoki bo'lmasam men agar endi ishlaganimga qarab turib biron-bir mashina olaman, pulim yetganicha deydigan bo'lsangiz, pulingiz demak siz tikugacha ishlashingiz ham mumkin. Oldin siz maqsadni konkret deb qo'yishingiz kerak. Ana shundan keyin siz maqsadni belgilab olgandan keyin yo'l xaritasi. Mana misol uchun biron joyga bormoqchi bo'lsangiz, oldin boradigan manzilingizni aniq qilib turib, keyin mashinani zavod qilasiz, to'g'rimi? Abi ketaveraylik-chi, biron nima bo'ladi demaysiz. Lekin aynan mana shu narsani maqsadlarga ishlatilishga kelganda, orzu istaklarga erishishgani
kelganda odam bilmadim endi bo'laversin-chi, jabimasa bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa xudodan. Agar bo'lib ketadigan bo'lsa, buni o'zim qildim deydi. Odamlar shunaqa qiziq. Demak, birinchi qadam siz aniq nima xohlashingizni konkret bilib olishingiz kerak. Keyin mana shu Cobalt xohlaysizmi, nima xohlagan taqdiringizda ham nima uchun ana shu, aynan ana shu sizga mashina kerak yoki uy kerak. Men sizlarga prosta mashinani misol keltirib beryapman. Bu xohlagan narsa bo'lishi mumkin. Mana shundan keyin o'zi men nimaga xohlayapman, sabablarini yozib chiqasiz. Bu o'zingizni xohishingizmi, birovni xohishimi? Kimdir Malibu yoki Cobalt mingan uchun siz ham havasiz kelishini xohlayapsizmi, o'zingiz chin qalbingizda xohlayapsizmi? Va hokazo va hokazo. Qaytarib aytaman, birinchi qadam maqsadni aniq maqsad qo'yish. Nima xohlayotganingizni konkret o'zingiz bilib oling. Ikkinchi qadam ishonch. Ishonch bu juda ham bir katta mas'uliyat. Nima deydi? Ko'pchilik orzu maqsad qiladi, harakat qiladi, lekin aynan mana shu ishonchga kelganda to'xtalib qoladi. Agar siz o'zingiz ana shu maqsadga erishgan ishonmasangiz, demak u narsaga siz erisha olmaysiz. Dod desiz. Siz savol beringda, bu narsa menda bo'lmaydi. Bizga unaqa mashinalarni minish iyoda iyoda anaqsa bitta velosipeda ham ola olmayapmiz deyishda oldin to'xta. Ana shu eng chiroyli mashinalarni mingan. Cho'ntaklarida dollarlarni mana shu bosib yurgan odamlarda mening qanaqa nima kam joyim bor? Men o'zimni tariximni gapirib o'tib ketardim. Mana shu 2017-yillar g'izzavodda ishlayotgan paytimda men o'zimga o'zim savol berardim. Men mana shu o'zi yo'lni bo'yida o'tirardim-da, yo'lda o'tgan ketgan mashinaga qarab turib, shu mana shu mashina minib ketayotganlardan nima kam joyim bor? Ular nima qila olyaptiki, mana shu mashinani bemalol minyapti. Qaydan pul topyapti? Hammasi Rossiyaga bormayapti. Hammasi bir tovlamachilik, o'g'irlik qilayotgan, lekin shu to'bi bular kallasini ishlatyapti. Men qanday qilib mana shu men ham aqlim ishlatsam bo'ladi mana shunaqa narsalarga erish uchun? Debdi savol berganman. Shu to'bi men o'zimga uje haqiqatdan loyiq ko'rishni boshlaganman. Men qanday qilib degan savolni berganman. Bilib qo'ying. Agar siz har qanday narsaga bu bo'lmaydi, qo'limdan kelmaydi va hokazo deydigan bo'lsangiz, miyingiz ishlashdan to'xtaydi. Chunki bo'lmaydi, bo'lmaydi, daftar yopildi-da. Endi buni qanday qilib bo'lishi mumkin? Qanday qilib bo'ldirish mumkin? Degan savolni o'zingizga beradigan bo'lsangiz, sizning miyingiz sizga yechimlarni olib keladi. Tasavvur qiling. Kimlardir bir oyiga 300 dollar, 500 dollarni zo'rg'a mashin ishlab, daji tirikchiligini qilib yurgan bir paytda dunyodagi eng boy inson Bill Gates bir sekundiga 300 dollar topyapti. Bir, mana bir deguncha 300 dollar tushdi shotaga. Tasavvur qilyapsizlarmi? Mana shunaqa insonlarda bo'lgan narsa nimaga sizda bo'lmaydi? Mana shu savolni o'zingizga berib ko'ring. Nimaga menda bo'lmasligi kerak? Siz ham xudoni bandasiz. Nabrot siz xudoga yaqinsiz kerak bo'lsa. Ey xudoyim, ishimni yo'llarim ochgin, omadim bergin deb turib, boshingizni sajdaga qo'yib turib duo qiladigan insonsiz. Nimaga sizda bo'lmaydi? Chunki sizda ishonch yo'q. Ana shu Bill Gatesni o'ziga nisbatan bo'lgan ishonchiga nisbatan sizda ishonch yo'q. Buni sekin-sekin shakllantirish kerak. Uchinchi qadam vizualizatsiya. Vizualizatsiya degani nima degani? Vizualizatsiya bu tasavvur. Ya'ni ko'zingizni yumasiz, mana nima xohlaysiz? Siz tasavvuringiz yo'q narsaga qarab, nima xohlaysiz? Qanday hayotni xohlaysiz? Orzu qilish tekinu, tasavvur qilish tekinu, misol uchun, sen vabshe mana katta-katta narsalarni tasavvur qilding. Bu endi bo'ldi endi bir 5000 dollar to'lab qo'y demaydi-yu birov sizga. Tasavvur qiling, qanday hayotni xohlashingizni. Sizga o'zi kirib keladi, o'zi imkoniyatlar ochiladi. Kutmang osmondan tushmasi aniq. Sizga osmondan tushmasligi aniq, lekin buni bilib oling. Lekin vizualizatsiya bu mana shu ong ostini, podsaznaniyani mana shu yomon negativ fikrlarda yaxshilariga transformatsiya qilishni boshlaydi. Demak, men ham shunaqa hayotga loyiqman ekan. Demak, men ham shunday hayotda yashasam bo'lar ekan. Demak, men ham mashina minsam bo'lar ekan. Demak, men ham bizneslar ochib, katta bir tadbirkorga aylansam bo'lar ekan degan narsani o'zida uyg'otishni boshlaydi. Ana undan keyin mana shu ko'p mana shu endi tortish qonunini hamma bilaman deydi, lekin bu tortish qonuni shunday narsaki, to'g'risi mana
2018 yılı bu nasıl kirip geliyken mesela hazır geçe örgünemem bunu. Hazır geçe yenge yenge külüçevoy tehnikalarını toplamam. Demek bu nasıl bu mıydı? Bu nasıl şunu denerse ki bana mesela için benim telefonunu olmayalım. 93-412-21-94. Ay mesela siz 412-21-95 kişiden başkası uçarsınız. 412-21-93 kişiden başka kişi. Bir denerse adet sizden umumun başka adamı uçarsınız. Daha harcan yemez. Bu da şunu zingarı. Eğer siz hemen aslında doğru kollasıysam, lakin kaysa dur joylarda ben hata kıp ediyormuşsun, daha tezkarsız işlep getirişim. Şuna kadar insanlar ama bu. Hop. Üçüncüsü vizualizasyaydı, törüncüsü. Bu arzularını koyu bir barış. Arzularını koyu bir barış deyince, arzularını koyu bir barışın özü köpçülüğünün koludan keledi yani narsamaz. Çünkü bu kıyın. Bu nümadı, bu nümadı yok şeydi. Bana, siz, ben hava tekin doğru mu bana? Nefes alıyor yapsız. Hudaya şükür. Lekin siz, bana şu nefes, bugün benim şunca nefes alışım gerek. Deptir sana mıyız? Bu kadar izabiliyor yok. Barla gide kaygırmayız ki yok alıp barışta. Yok olsa vücut tamam bulas. Hı düşünürsün geri. Siz, çali bir çırağın varmışız gerek. Yani siz harekette klasız, vizualizasyonu klasız, işleyiniz öz üstünüzde. Bu bir problem. Lekin aynı arzularını koyu varış ki, kegende bana misal için ben eğer ben bana şu narsiga erişe olmaya kalsam ben bu dünyada armon bile ötemem. Eğer ben balanını şifakar ya ki koş çıkmasam ben özüm armonda ötemem. Ve hala ki balası vahşi başka kesinlikle hali yaptı. Ya ki bu mesela eğer ben bana şuna kadar üyesi olmasam ya bana kadar biznes açmasam ben özümü ücretsiz ana şunu açma gününüz için özünüzü yaman kıskılarsız, özünüzü pask bulasız. Özünüzü tam kıkılışını başlıyorsunuz. Ne mege bu mu yaptı? Ne mege bu mu yaptı? Ne mege onda buluşuyor? Ne mege onda buladı? Ben de bu muydu? O hak yazı size vesveseye sok koyadı. Post koy varın. Koy varın. Siz özünüzü arzuklarla klasız, halıge üyüzü, maşineyizi, halıge narsizi klasız da kigirlikin siz özünüzü işte bu ana şu narsa sizem bahtliliğinizi bana şu kainat ge. Yani Allah'a görseti verin. Kainat desem köpçülüğü vay kainat bu silah başka iken silah Müslüman, silah tutam silah diye gepten akladı. Karin, kainat, kainat ne yaratı çiz kim? Elbette Allah. Özü aslı bu geplerini aklı rasa adam ucu kainat desin demeye Allah'ını gepleri yaptı deyip düşünü aradı. Elim yani hadi puda puda diyor muyum ben? Çünkü ben damlamaz ben, dokumentim yok. Ben koç trenerim ben. İyi, sekret şunu olsun ben. Ben bana şu hakkıda gepleri verişim mümkün hazırlarım. Şunun için kengi derslerde kainat desen vay bu hudanı koşmaya yaptı, hudanı isten çıkarıp koyup demeyiler. Hop. Şimdi koy varın arzuyuzda şunu çekiyor koy varız. Koy varız ne köp tehnikaları var. Buna hazır şimdi kengisi götak olamız ve ahirgesi beşincisi hareket kılıç. Yani bu hareket kılıç kandayı buladı. Siz ucuyum bana arzu maksatta anı koyduyuz, konkretli bilgilerdeyiz. Ondan ki gün İşan deyiz, hakikaten ben şu narsaya layık mendir işan deyiz. Kengisi vizualizasyon yakaladıyız. Ooo zor kılıp. Ondan ki arzularınızı koyu aldıyız. Ve beşincisi ahriye kadar hareket kılış. Hareket kılış da köpçülük hata yol koyadı. Neme kılış gerek bana şu vaziyette. Siz uji onyas deyiz, onyas deyiz. Polisi transformasyon bolu bu genden ki gün sizde imkaniyat çıkışına başlaydı. Kim kaysıdır bir aşınız. Meyde bana kadar iş var iken, ya ki bana kadar bir teklifler şey yaptı, çünkü ne deysen, ya ki bu mesela özünüzü miyizce kana kadar bir ideal ekip buladı, ya ki bu mesela bana içizden Türkçe payda buladı, bar, bana şimdi telefon kıp göçü, neme gele yine bilmiyorsunuz, bana o aşınlığa telefon kıp göçü, ya ki bu mesela, bana o cahayı barıp gör, yani kalbiz torta diyor, bana o cahayı barıp görçü, bana şu vaziyette, ana şu kalbini sözlerce kulak salış gerek. Mana shunda sizga orzularingiz yaqinlashishdan boshlaydi. Bekorga mana o mana aytgancha Telegram, Telegram manzilimizni mana silkani pastda qoldiramiz. Uzr, opisaniyada. Nimaga? Chunki savol-javoblar bo'lyapti, ad dushi, odamlar xursand. YouTube'da misol uchun 2 kunda bir video qo'yadigan bo'lsa, u yerda har kuni savol-javob, audio trenlar va hokazo uzr bomba ketyapti. Agar mana shulardan quruq qolishni xohlamasangiz, marhamat Telegramimizga ham o'tinglar. Hop.
Mana shunday qilib, o'zingizni mana shu ichki turtkingizga uje siz quloq solib harakat qilsangiz, keyin sizda uje orzular uchlashni boshlaydi. Siz savol bermay qanday qilib bo'ladi? Masalan, men 0 dan shunday holatga kelishim mumkin. Mumkin. Mana men chiqdim 0 dan. Omad keldi. Omad keldi emas. Xudoyim bergan imkoniyatlarni ushlab qoldim. O'zimga ishona oldim. Omad osmondan tushishini kutmanglar. Hali ba'zi bir odamlar bo'ldi, shu kutadi mana shu. Kutadi mana hozir mana shu krizisdan keyin nima qanaqadir bir qonun chiqadi, qanaqadir bir vaziyat bo'ladi, nimadir bo'ladi yoki bo'lmasam koronavirusdan keyin aniq bir zo'r bir imkoniyat tug'iladi. Kutadi, vaholanki o'zi 50 yilni o'tkazdi kutib. Muvaffaqiyatni kutmang. Mana shu kitobni yozgan ustozim Saidmurod Davlatovning ajoyib bir so'zlari bor. Если жизнь вам не даёт шанс, создайте себе шанс. Ya'ni agar sizga hayot imkoniyat bermaydigan bo'lsa, imkoniyatni o'zingiz yarating. Kutib o'tirmang imkoniyatni. Xo'p, azizlarim, keyin mana bugun biz mana 5 qadam haqida gaplashib o'tdik. Agar mana shu qadamlarni birma-bir o'rganishni xohlasangiz, qanday qilib maqsadni konkret qo'yish kerak? Maqsad qo'yayotganda nimalarga e'tibor berish kerak? 0 holatda sirroz bir katta narsalarni orzu qilish mumkinmi, mumkin emasmi? O'ziga bo'lgan ishonchni qanday qilib oshirish mumkin? Yoki bo'lmasam vizualizatsiyani ko'pchilik qiladi. Misolchi mana ba'zilar vizualizatsiya qiladi, mana bunday ko'zini yumadi, aytaylik, mana shu mashinani ko'z oldiga keltiryapti. Ha? Keyin bir haligindan deb turib, haligi bir hali o'ziga kelishni boshlaganda xayollar u tog'larga o'tib ketgan bo'ladi. Nimaga xayol chalg'iyapti? Nimaga fokusini bitta nuqtaga qarata olmayapti? Vizualizatsiya qilsa teskarisiga ishlab ketadiganlar bor. Qanday qilib mana shuni to'g'ri konsentratsiyani bitta nuqtaga qaratib, qanday qilib mana shuni uddasidan chiqish mumkin? Orzularni qo'yib yuborish o'zi qanday bo'ladi? Uni qanday texnikalari bor? Harakat qilishda nimalarga e'tibor berish kerak? Mana biz yuqorida aytib o'tdik, ichki turtki. Mana misolchi, bu yoqqa bor, bu yoqqa telefon qil yoki bu yoqqa bor deyapti. Bu shunchaki xayolmi yoki haqiqatda mana ichingizdan qaynab chiqayotgan bir ideyalarmi? Buni qanday qilib ajrata olishingiz mumkin? Agar siz mana shunday sirlardan xabardor bo'lishni xohlasangiz va hayotingizni o'zgartirishni xohlasangiz, qaytarib aytaman. Hayotingizni o'zgartirishni xohlasangiz 25-aprelda mana shu YouTube'ni o'zida onlayn translyatsiya orqali yopiq dasturda, ochiq dasturda emas, yopiq dasturda через silka orqali onlayn translyatsiya orqali istaklaringiz qachon amalga oshadi nomli bir kunlik master-klassimizga taklif qilib qolamiz. Qancha bo'ladi? Soat 2 da boshlansa, kechki soat 9-10 larga tugay, o'sha 6-7 soatni chamalayapti. 6-7 soat bo'ladi. Mana shunda kulichovoy materiallarni berishga ulguyman, xudo xolasa. Sizlarni kutib qolamiz. Mana bu nomerga bemalol telefon qilaverasizlar. Bu meni menejerim bo'ladi. To'lovni qilasizlar. Ha, to'lovi qancha, to'lovni ham aytib qo'yay. Unaqa ko'p emas. To'g'risi men o'zim bu texnikalarni o'rganish uchun ko'p pul sarflaganman, ko'p vaqt sarflaganman, ko'p kitoblar o'qiganman. Hozir karantin munosabati bilan maksimalni insonlar mana shu bilim olishga yo'naltirildi. Bilim olishga ham chaqirib ham o'zim ham maksimalni narxlarni tushib beryapman. 20-aprelgacha to'lov qiladigan bo'lsangiz 120 ming so'm. 120 ming so'm. Agar mana 22 dan 25-aprelgacha to'lov qiladigan bo'lsangiz 150 ming so'm. O'zi aslichi u 120 ming 150 mingga bitta shim ham bermayapti o'zi. Aslida bunday chaqsa olib aytdi. Yo bir oyoq kiyim bermayapti. Yo bir qop un ham bermaydi. Bir qop un ham bermaydi. Xullas, lekin siz mana shularni hisobga olmasdan pullaringizni bu yoq-buyoqlarga sochib tashlaysiz. Lekin ana shu masterclass mana sizlar uchun special arzonlashtirildi. Foydalanib qolinglar imkoniyatdan. Va mana shunday sirlarni o'rganib, hayotlarni qo'llanglar, bo'ldi. Biz ham mana shu O'zbekiston, mana o'zbek xalqimiz, ha? O'zbek xalqimiz bu Rossiyada qachongacha qora ishchida ishlaydi? Mana misol o'zim ham ishlaganman, pivo sklatda ishlaganman,
nima qurilishda ishlaganmi? Qachongacha shunaqa Rossiyalarga, Koreyalarga borib yurmoqchimiz? Biz ham mana shu Amerikani singari rivojlanishimiz mumkin. O'zbek umning o'zi asli. O'zbekka ozgina aql kirib qoladigan bo'lsa-chi, u oyni zabt qiladi. Bu javob bu narsa. Shu o'zbek oyga boradi, boshqaga boradi, shu pul oqimini tashkil qilmaydi, faqat ishlab uyga jo'natadi. Lekin ana shuni katta biznes qilsa bo'ladi. Buningcha ozgina, ko'p emas. Ozgina mana o'ylab, mana u mozgingizni, miyani qotirish kerak. O'zingiz ishlasangiz kifoya. Albatta rivojlanish kerak. Bu ketish bo'lmaydi. Harakat qiling, rivojlaning. Xullas, bir so'z bilan aytganda, jazzi bosing. Aytgancha, agar bizni birinchi marta kuzatayotgan bo'lsangiz, ha, ya'ni bu ko'pchilikka qarasam, promotorlar faqat bir hali podpisatsiz bo'lmasdan kuzatayotganlar bor ekan. Akalar, opalar, podpisat, nima qara? Mana qo'ng'iroqchani bitta bosasiz, mana podpisatsiya tugmasini bitta bosasizlar, qo'ng'iroqchani bitta bosib turib, bo'ldi. Lebboy video qo'ysiz sizlarga kelib turaveradi. Bilasizlar, bizning kanal Hannohning kanali emas, har xil kulgili, prikolli narsa, faqat rivojlanish. Men o'zimga oldimga maqsad qo'ydim, 50 million ta insonning hayotini rivojlantirish. Ehtimol ularni o'qita olmasman, zato xudo xolasi men mana qanday kitoblarni yozaman, kitobimni o'qib rivojlansin. Farqi yo'q. Mana katta maqsad. Shuning uchun ko'payishaylik. Yaqinlaringizga jo'nating, podelitsa qilib. Haligi prikollar kelib qolsa biroq so'ramasa ham jo'natavorasiz, kulgili narsalar kelib qolsa. Buni ham yuboring. Sizlar bilan The Secret Consulting Group firmasi asoschi rahbari Tohirjon Esonov, biznes trener, blogger, tadbirkor va secretshunos. Sizlar bilan keyingi uchrashuvlarda, keyingi yangi videolarda, keyingi mana shu bir insonni ruhlantiradigan videolarda ko'rishguncha xayr do'stlarim, omon bo'ling. Aytgancha, uyda qoling va mana shu imkoniyatlardan foydalaning.